Assalomu alaykum, baliqchipozlari. Mana Halil ota baliq maskoniga baliqlarimiz прямо Beshariqdan kelyapti. Mana haqiqiy yog'siz baliqlar, mana yirik baliqlar. Mana xudo xohlasa omadlaringni beraveradi, kelaverasizlar. Mana baliq, mana baliq. Birla bu baliq keldi, mana tashlayapti. Yiriklarni ham ko'rasizlar hozir. Suvi chiqib ketsin. Manzilimiz shu Halil ota baliq maskoni, kelaverasizlar. Kelinglar, kelinglar, mana baliqni kelishiga keldilar. Mana yirik baliqlar. 1,5 kilo, 2 kilo olishi ham bor. O, ana 2 kilo olib, katta turib. 2 kilodan oshib kilo. Yuraydi hali. Ana shu kattam tekshirib, ana shu yerda kattalarni reklama qilib yuborgan, shu kattalardan ko'p ekan u. Qani, qani, mana baliqlarimizni ko'ringlar, mana. Mahkam ushlang tagidan. Mana baliq enomarkasi. Mana. Ana. Mana. Balijon. Mana baliqlar. Ikki navbat. Yirik baliq. Xohlasa. Kelaverasizlar. Bo'ri.